Assalomu alaykum Gulshaydolari. Mana dollar gullar ekdim. Bu gullar hammasini 30 mingdan sotvaraman kattalarini. Mana kichkinalarini 15 mingdan sotvaraman. Bitishkina. Mana paprikni ekdim tutvikka. Mana kichkinasini bunga ekdim mana. Paprikni mana ikkita qildim. Mana bu gulni sotvaldim men. Qaranglar buni. Oldingi safar och rangini sotib bu safar to'q rangini buni hech qachon nima qilmayman. Tagidan bargi sarg'ayib ketadi agar bargidan suv quysanglar. Dollar guli farqi yo'q mana. Siz ko'rasizlar. Oldingi safar go'ngga qanday suvga soladi deganda, mana men endi suvga soldim. Qaranglar. Shunaqa go'ngdan katta olsalar, go'ngga eng ustida bo'ladi bu. Qattig'i chala chirigan deyman har doim men buni. Suvga solib qo'ysizlar mana. Suvni ko'mib suvga solasizlar. 5 kun 6 kun turadi bu. Men bu suv ichib jigaring bo'lgandan keyin hamma gullaringizni suv quyib bo'lganingizdan keyin ertasiga quysizlar. Mana men bu gullarimga ham suv quyib tashladim. Ekib tashladim. Mana papriknigimni ham tutvikka ekib ikkita qilib qo'ydim. Mana bu kitayskiy geran deydi. Barglarini qaranglar, chiroyliligini buni korolyevskiy geran deydi. Kitayskiy roz emas. Qaranglar buni chiroyliligini, korolyevskiy geranni. Oldingi safar men bu gullarni och rangidan oldim. Bu safar to'q kelibdi mana. Qaranglar. Endi keyingi safar xudo xohlasa fiyalkani obzor qilaman. Fiyalka gul oldim. Uyga oynani oldiga salqinga qo'yib qo'ydim. 1-2 kun turgandan keyin xudo xohlasa uni ham ekaman. Suv quyib, tarelkalar tagiga suvlar quyib qo'yganman. Qaranglar, uni chiroyliligini, bexiborligini mana 30 mingdan sotvaraman. Yangi tuvakka ekdim. Birinchi qatiq tuvakka ekaman har doim. Keyin yangi tuvakka ekaman. E'tiboringiz uchun kattakon rahmat. Qo'lingizlar dard ko'rmasin. Like bosgan, komment yozgan, rahmat kattakon. Qaranglar. Bularning chiroyliligini qaranglar. Telefonim 99 919 7087. Hamma joyga dostavkalar bor. Pochtadan jo'natvaraman. Olsanglar. E'tiboringiz uchun rahmat.